Hurmatli obunachilarimiz, sotuvimizda tayyor GK2 цвет da Cobalt avtomat keldi. Sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. E'tiborli bo'lib ko'rib kuzatib borishlaringizni so'rab qolaman. Mana shu 2024-yil, kuzov ham техпаспорт ham yurgan, пробег lar 34 ming kilometr. Краска si родной ekan, 100%, bemalol tekshirtirib olaverasizlar. Обшивка holatlari toza, berlarına laminatsiyalar qilingan, o'zining родной чехол larida, yurgan пробег 34 801 kilometr. Mashina ideal holatda, do'stlar. Mana shu tayyor. Поколение metan gaz установка bo'lgan. Состояние zo'r, kuzovida qirchilgan defektli joylari yo'q. Bog'ach qismini ham ko'rib chiqamiz. Ina, do'stlar. Поколение metani bor. Запаска joyidan qo'zg'alma, yere tushmagan, donkrat balon ключ larni amali qo'lda ezilmagan ekan mashina. Zavod holatida turibdi desak ham bo'laveradi. Ustalaringizga ko'rsatib tekshirtirib olaverasizlar bemalol. Ideal holatda, чистый 2024, qarab аккуратный minilgan mashinamiz. Motor ключ da ezilmagan. Salonlar ham аккуратный bo'lib turibdi. Poliklar tashalgan, laminatsiyalar qilingan, чистый 2024, RSA присоска lar ham taqilgan mashinamizga. Ina motor qismi. Поколение metan, ABS konditsioneri bor. Klapandan umuman ключ da ezilmagan mashina, aldi keyinlari zavod. Narxi, do'stlar, 135 million so'm aytiladi. 133 million so'm bo'lsa, naq bo'lsa beriladi. Ustida qo'l xayri bor. Bemalol kelib savdo qilaverasizlar. 22 million 500 ming so'm oldindan to'lov bilan kreditga chiqadi. Notarius, ГАИ xarajatlari отдельный. Oylik to'lov esa 3 million 400 ming so'mdan 5 yil muddatga kreditga chiqarib beramiz mashinani. Bemalol kelib savdo qilaverasizlar. Barter xizmatlarimiz ham bor. Barter mashinalarimizni samak kelsangiz, hisoblab olib, ustini pulini kelishtirib, chiroyli narxda savdo qilib beraveramiz, do'stlar. Kutib qolamiz hammalaringizni. Like bosib, kanalimizga obuna bo'lib, bizani qo'llab-quvvatlab kuzatishni yoddan chiqarmanglar. Bu videomizni shunday yili toza, tayyor Cobalt avtomat olib minaman deb yurgan do'st tanishlar bo'lsa, yuborib qo'yishni yoddan chiqarmanglar. 24 soat xizmatdamiz, kelaverasizlar. Mashina olaman desangizlar ham, sotaman desangizlar ham bizani avtosalonimizdan bitadi ishlaringiz. Kutib qolamiz, rahmat.